xabaringiz bor 15 noyabrdan 15 dekabrga qadar yurtimizda bir oy yong'in xavfsizligi oyligi deb e'lon qilingan edi. Va joylarda aynan mana shu tadbir yuzasidan turli xil uchrashuvlar o'tkazilyapti. Navbatdagi lavha ham mana shunday tadbirlarning biridan tayyorlangan. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Xabaringiz bor, bir necha yillardan beri har yili aynan qish mavsumi arafasida mamlakatimizda yong'inlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olish maqsadida yong'in xavfsizligi oyligi o'tkaziladi. Ayni kunlarda oylik doirasida joylarda turli tadbirlar, o'quv mashg'ulotlari tashkil etilyapti. Ana shunday tadbirlardan biri Toshkent Texnologiya Management Kommunikatsiya institutida ham bo'lib o'tdi. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari institut o'qituvchi va talabalariga oylik haqida tushuncha berdilar. Shuningdek, yong'in sodir bo'lsa yoki boshqa favqulodda holatlarda qanday choralar ko'rilishi kerakligini aytib o'tdilar. Mana shu o'tkazilayotgan oylik davomida Respublika hududidagi barcha aholi yashash punktlarida, ijtimoiy soha obyektlarida va boshqa obyektlarda yong'in xavfsizligini oldini olish, yong'inga qarshi harakatlanish va undan tashqari fuqarolarimizni yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilishlik to'g'risida ko'pgina profilaktik tadbirlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Olib borilayotgan tadbirlardan asosiy maqsad yurtimizda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni kamayishi va aholini, fuqarolarimizni yong'in xavfsizligi talablariga, qoidalariga to'laqonli rioya qilish bilan bog'liq bo'lgan tadbirlarimiz. Shuni ham aytib o'tish kerakki, institutda maxsus xona tashkil etilgan. Vaqti-vaqti bilan ta'lim dargohidagi ko'ngilli yong'in o'chirish guruhiga o'quv darslari o'tkazib boriladi. Oylik doirasida tashkil etilgan tadbirning ikkinchi qismi institut hovlisida davom etdi. Unda mutaxassislar o't o'chirish uskunalaridan foydalanish qoidalarini ko'rsatib berishdi. Shuningdek, yong'inni to'xtatishda supurgagichni qanday qo'llash ham tushuntirib o'tildi.